Bolalar, nima qilib bo'lsa ham pul topmasak bo'lmaydi. Hamma bizani omadsiz deb o'ylayapti. Nima ish qilamiz? Mana Ziyodda mashina bor-ku, доставка qilamiz. Как раз mana programmasi ham bor, hozir yoqaman mana. Вот. Vallahi заказ tushdi. Anaqa pitsa olib borib berar ekanmiz. Faqat tog'ga ekanda nima qilay, отмен bosib yuboraymi? Tog'daman. Pitsa заказ qiluvdim. Hozir kelyapti. Yo'q, birinchi заказ imiz u. Olib borib beraveramiz, a? Nima bo'ldi? Tushunmadim. Voy бля. Nima? Voy, voqima qilma, o'tir undan ko'ra gazni bos. Yonmayapti. Бля. Bolalar, qornim ochdi. Yo, qislaring, kremalaring olib borib berishimiz kerak. Bolalar oxiri qolibdi. Bolalar, tezroq ketaylik. O'tlarda shakallar bor deb eshitganman. Jindimisan? Обед da shakal nima qiladi? Ular обед qilmaydimi? E? Доставка ni nima qilamiz endi? Onamlar xonim, горячий xonim, kelib qolinglar. E? Rostdan o'xshayaptimikin? Shuni yopamiz, beramiz, qochamiz. Bolalar, kechirasizlar. Lokatsiyam ishlamay qoluvdi. Bochkaga qayerdan borishni ko'rsatib boramizlar. Ha, to'g'ri yurasizlarda. Yuring, o'zimiz kuzatib qo'yamiz. Juda ham sho'x bola ekansizlar, ya. Hozir shunda sizlar pitsani o'rniga xonim o'tkazmoqchimisizlar? Shuni olib borib beramiz, qochamiz ochmasdan. Turinglar, bu bizani dachamiz. Voy, voy, to'xta. Lokatsiya shu yerda ko'rsatyapti. Assalomu alaykum adajon. Va alaykum assalom. Yaxshi kelib oldingmi? Yaxshimisiz? Kech bo'lib ketgan ekan. Men seni xavotir olib kutib o'tiribman. Yo'lda lokatsiyam ishlamay qoldi. Keyin mana bu bola mani yordam berib olib kelib qo'yishdi. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom, rahmat. Adajon, ovqat yeylik, qornim ochdi. Ovqat? Как раз san kelishingga men pitsa yetib qo'yganman. Ana доставщик lar men bilan Ha? Ha? Xonim Isma aka, bozor xonim. Issiqqina. Pitsachi. Xoniming zo'r aka. Voy voy. Voy voy voy, mana shu nima qilsam, mana shu chap tarafim borku, uchib ketadi nimagadir. Sanlar bu yoqqa kellaringda. Uyga qarab ketamiz hali. Bolalar, go'sht qolib ketdingmi deyman. Yondi. Yondimi? Ha? E, to'xta. Sen shuncha payt zavod qilmasdan gazni bosuvmiding? To'xta deyapman. To'xta. Bolalar oxiri qolibdi. Bolalar, tezroq ketaylik. O'tlarda shakallar bor deb eshitganman. Jindimisan? Обед da shakal nima qiladi? Ular обед qilmaydimi? E? Доставка ni nima qilamiz endi? Onamlar xonim, горячий xonim, kelib qolinglar. E? Rostdan o'xshayaptimikin? Shuni yopamiz, beramiz, qochamiz. Bolalar, kechirasizlar. Lokatsiyam ishlamay qoluvdi. Bochkaga qayerdan borishni ko'rsatib boramizlar. Ha, to'g'ri yurasizlarda.